Endi bu go'zal ko'ylaklarga albatta xanumkani mana bunaqa parfyumlari, voy, dod devoradi-yu, yokida mana bu parfyumi o'zini shunaqa dahshat hidlari bilan o'ldirib yuboradi-yu. Voy, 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 buni sepilishini qaranglar. Qayoqqa otlanyapman a? Sochni bunaqa qilib yig'sa ham yarasharkan, bu ko'ylakka bunaqa qilib ko'tarsa ham yarasharkan, yoningizga bundoq qilib tashlasangiz ham yarasharkan, chiroyli qilib причёска lar qilsangiz ham yarasharkan. Xullas, qadrdonlar, Telegram ссылка larni hozir belgilab qo'yaman, shoshilinglar. Zilolarda eng chiroyli, eng original va birinchi qo'lda. Hamma biladi buni, Zilolani Dubayda yashashini, eri, xo'jayini, bolalari bilan birinchi qo'l. Shunda olib kelib sizlarga beradi. Ustiga qo'yish, qo'yish, qo'yish bo'lmaydi. O'shaning uchun judayam hamyonbop, judayam.